Kobul rusumli 73 AA davlat raqam belgi transport vositasi to'xtatib tekshirilganda haydovchi transport vositasiga terena qurilmasi hamda oldi qismiga miltillovchi mayoqchalar o'rnatib olganligi, shuningdek, avtomashina yukxona qismiga antenna moslamasi o'rnatib olgan aniqlandi. Ushbu holat bo'yicha yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina vaqtincha saqlash jarima maydoniga olib borilmoqda.